uyqusirab nima qilaman endi nima deyman, su постоянно chaqiradi. Masalan rus tilida u menga masalan oy demas edi, yo aya demas edi, mama deyasdi. Xayolimda постоянно chaqiradi, shu uyqumda ham chaqiradi, o'zbekistonda ham bordi. Shu xayolimda faqat shu edi, shuni olib kelaman, qanday bo'lsa ham olib kelaman dedim, lekin murojaat qilib o'zim topolmadim. Moskvaga ishlashga kelgan samarqandlik Gulbahor shu yerda farzand ko'rdi. O'g'li 2 yoshga yetgunicha ham tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnomani olmadi. Tug'ruqxona bergan ma'lumotnoma bilan yuraverdi. O'zbekistonga qaytishi oldidan o'ziga va o'g'liga hujjat qilish harakatiga tushdi. Ammo pasportini yo'qotganligi sababli bolasiga metrika berilmadi. Elchixonadan vatanga qaytish uchun beriladigan sertifikatni olib bordi. Ammo shaxsini tasdiqlovchi hujjat sifatida bu guvohnoma tan olinmadi. Gulbahor farzandini o'zi bilan olib ketish uchun O'zbekistonga borib yangi pasport olib kelishi va shu pasport bilan o'g'liga metrika olishdan boshqa chorasi yo'q edi. Men O'zbekistonga bordim. Bir hafta bo'lmasdan birinchi o'sha sertifikat bilan borganim uchun uchastkovoyga bordim, qog'oz to'ldirdim. Komitetdan murod nima tilxatnoma yozib berdim, qayerda yo'qotganman, nima qilganman. Keyin u qog'oz bilan nimaga bor deyishdi, o'zimizda pasport oladigan joyga bor deyishdi. O'sha pasport oladigan joyga bordim, ular menga qog'ozlarimni u qog'ozga jo'natdi, unisini olib kelaman. Mahalladan nimaga har bitta qog'ozga bittadan bitta nima yozdirib olaverishdi. Oxirida masalan men yo'qotganligim uchun pashti ana shu 6-7 oy mani nima qilishdi, bugun bunisiga chaqiradi borib kelaman, yana unisi dapros qiladi, unisiga borib savol javob qilaman, san terroristmisan yoki san nimamisan deb so'roq suruv qilaverasgan. Man oxiriga bo'lmadi, o'sha nachalnikiga kirib yig'ladim, agar dedim hozir sizlar bermasalar shu oy dedim, oxirgi oy уже dedim, agar hozir qog'ozimga yo'q qo'l qo'yib beringlar iltimos dedim. Keyin aytdim o'sha kattasiga aytdim, yig'labki mani balam qolgan, agar sizlar hozir mana shu balamni olishimga yordam bermasalaringiz balam qolib ketadi Rossiyada, man boshqa maqsad uchun kelganim yo'q, pasportni olib balamga borib dokument qilib olib kelmoqchiman deb nima qilib yig'laganimda, keyin ular menga avval nima ishonmay turdi, keyin man suratlarni ko'rsatdim balamni o'zimni, keyin ishonishdi, qo'l qo'yib berishdi ular, qo'l qo'yib berishdi. Keyin boshqa nimasiga bordim, уже topshiradigan joyga, u yerga уже topshirish uchun ular ham yana qo'l qo'ydirib berishdi, keyin prium qilishdi. Farzandining otasi ularni tashlab ketganligi, Moskvada boshqa biror bir yaqin qarindoshlari bo'lmaganligi sababli Gulbahor 2 yoshli o'g'lini o'zi bilan birga qo'shni yashaydigan oilaga qoldirib ketdi. O'zbekistondagi pasport tizimi qoidalariga ko'ra 14 kun ichida, uzog'i bilan 1 oyda yangi pasport olamanu qaytaman deb o'ylagandi. Yangi pasport qo'liga tekkan ayol Moskvaga uchdi, ammo bu paytda uning uchun yangi muammolar yuzaga kelgandi. Bolani uzog'i bilan 1 oyga qarab turish uchun olib qolishga rozi bo'lgan qo'shnilar dom daraksiz g'oyib bo'lgandi. Mani balamni kimgadir berganmi, chiqorib qo'yishgan. O'sha ko'chaga chiqorib qo'yishgan, uni militsiyalar topib olishgan. Uni o'sha yerda yaqin joyga detskiy dom, ya'ni priyutda nima qo'yishgan. Menga bu yer xabar keldi, O'zbekistonga edim, O'zbekistonda уже menga telefon bo'laverdi, ko'tardim. Qanaqadir adelmi, nimadanmi, tanishlar nima qilgan? Menga saytdan tanishlar balamni suratini topgan joylaridan suratini qanaqa nimada kiyimda ekanligini nima qilib jo'natishdi suratini. O'shatda ko'rdim. Keyin ular menga telefon qilganda men aytdim boraman, pasportimni ololmayapman. Menga nima borsam balamni olsam bo'ladimi deganimga ha deyishdi. Keyin men pasportni sразу ololmadim. Shu bilan orada pasportni men oktyabrlarni nimasida yarmiga kelib oldim. Keldim, keyin qidira boshladim o'zim. Dom APKga telefon qildim, balamni nima qilish uchun, lekin nima hech qanaqa javob berishmadi ular. O'sha men qo'yib ketgan odamlar ham ko'chib ketishgan ekan qayoqqadir. Ularni ham topa olmadim.
Shundan beri nechchi marta opekunstvaga murojaat qilib nima qildim? Birortasidan atved yo'q. Bolakay onasini bir yildan beri ko'rmadi. Gulbahor bolani izlar ekan, o'g'li uni hissiyoti bilan tanishidan umidvor. Agar inshaalloh Xudoyim nima qilsa top olsam, men shu balamni deb keldim. Balamni topsam, shu topib olsam albatta olib ketasdim. Olib ketaman, vabshe Rossiyaga umuman qaytib kelmasam ham mayli.